Shvetsariya brendi bo'lgan Boneco firmasidan klimatический kompleks. Bu kompleksimiz xonalarning havosini changlardan, mikrobakteriyalardan va allergiyasi bor odamlar uchun allergenlardan tozalab bera oladi. Undan tashqari, xonalarning havosini namlik darajasini ko'tarib beradi. Shuni hisobiga ertalab turganingizda agar siz ham boshingiz og'rib, tomoqlaringiz qurib qoladigan bo'lsa, shu narsalardan xalos bo'lasiz. Bu apparatimizni olganingizdan keyin sizning hayotingizda nima o'zgaradi? Birinchi o'chirda yoz kunlari, mana yaqinda yoz kelyapti, dim bo'lib ketadi-yu, o'sha paytda bu apparatni yoqib qo'ysanglar, konditsionerlar xonaning havosini muzdekgina qilib turadi. Bu apparatimiz bo'lsa, xonaning havosini tozalangan va namlangan holatda sizlarga chiroyli qilib yetkazib berib turadi va shuni hisobiga tog'da o'tirganda bemalol o'tiraverasiz. Bu apparatimizni gibridniy sistemada bekorga etmadi. Buni kelinglar sizlar bilan filtrlarni ko'rib chiqamiz. Apparatimizni ochganimizda tashqi krishkasi yechiladi. Ustida bitta filtratsiya bu setichniy bo'ladi. Setkasida misol uchun hasharotlar, chivinlar, shunga o'xshash narsalarni ushlab qola oladi. Mana shunaqa katta o'zini setkasi chiqadi. Ikkinchi qavat filtratsiyasi bu HEPA filtr plus ko'mir filtr hisoblanadi. Bu nima qiladi desanglar, xonalardagi changlarni bemalol ushlaydi. Undan tashqari неприятный запахlar bo'lsin, misol uchun ovqat hidi, sigaret hidi hammasini ushlab tozalangan holatda chiqarib beradi. Xo'p, undan tashqari bu apparatda yana bitta eng zo'r plus tarafi bor. Ko'p apparatlarda uchramaydigan. Buning ichida barabanli filtri bo'ladi. Bu xonalarning havosini namlab berish uchun ishlaydi. Undan tashqari mana shunaqa asalarning iniga o'xshab turib, mana shunaqa kichkina teshuvlari bor. Bu teshuvlari har bittasi suv bilan kontakt qilib tepaga ko'tariladi. Shuni hisobiga hamma changi 99.9% changi, ya'ni 100% pastli changingizni ushlab qola oladi. Bu texnologiya boshqa apparatlarda ishlatilmagan hisoblanadi. Bu apparatimizni 150 kvadrat joyi bemalol tozalab, namlab, havosini cho'tki qilib bera oladi. Bu apparatimizni baki juda katta bo'ladi. Orqada zapasnoy bak va ichki tarafida ham bak bor hisoblanadi, ya'ni ikkitalik bo'ladi. Umumiy hisobda 10 litrga yaqin suv ketadi. Bitta ishlaganda 1 soat ichida 500 mg dan 1 litrgacha suvni ispariyani, ya'ni bug'lantirib, sizga havo namlik darajasini ko'tarib berishga yordam beradi. Mahsulot to'liq 1 yil kafolatga ega bo'ladi. O'zbekiston hududida buni servis markazi bor. Ya'ni buni filtrlaridan, расходный materiallaridan, zapchastlardan hech narsasidan muammo bo'lmaydi. Boshqa очиститель vložительlarga, boshqa firma mahsulotlariga qaraganda buni shu taraflar bilan yutib ketasiz va bu Boneco firmasi 50 yildan oshiqroq muddatda o'zi faqatgina havoni tozalash va namlash bo'yicha klimatический komplekslarni chiqarish bilan shug'ullanadi. Shuning uchun bular endi bu sohada o'sha ustasi, eksperti hisoblanadi. Shvetsariya brendi, baribir Shvetsariya brendi tufta narsa chiqarmaydi, bilasizlar. Mahsulot narxi $880. Aytib o'tganimizdek kvadrati 150 kvadratgacha bo'ladi. Pastki kontaktlar bo'yicha mahsulot yoqqan bo'lsa aloqaga chiqaverasiz.